Aldamasa uxlolmaydimikin deyman. Nima tushiga Gargamel kirib olarmikin bular deyman. Nima deb turib oladi dedi. 13 mingga Gentra oldik desiz. Ah, biz hali kuni 7,5 mingga olib beruvdik bitta akaga. So'mda ham devera oladi. Voy, qo'ysang, ha ko'rsa chaqirchi ekansiz. Yo'q, u aka Gentrani oldida ketvardi Amerikaga. Hozir topa olmaymiz u aka. Haligi bolada yoshligida mahallada. Dadam fil olib keldi bakkani deydi-yu. U yo'q, qani ko'rsatasanmi? Yo'q. Uyda uxlayapti-da hozir ko'rsata olmayman hozir. Hali ertaga. O'ttasi bola. Bunday turib olib turib, haligi doktorlar Mendeleyev jadvalini ichadi-yu. Gepakrat qasami o'zi. Ha, ana shundan bir 500 litr olib kelib bosib berdim, baklashga quyib sotaman sezon kesib. Chivar, endi qo'ysangiz, ha, tush ko'rishasan uxlaganingda tush ko'rasan sen. Ha, ana shu tushni bizni kanaldan qo'yib beradi-da. Biz ana shu umr yo'ldosh, sun'iy yo'ldosh orqali aloqaga chiqib qo'yib, tugatishmaydi-da bular.